Insoniyat tarixidagi silishkim qimmat bo'lmasdan o'zini narxiga arziydigan kamyob avtomobillardan bittasi. Bundan oldingi videolarda Active Max'ni ko'rsatgan edik. Ana endi bunisi Platinum komplektatsiyada bo'ladi. Legendaning yangi avlodi O'zbekistonga yetib borguncha bor yo'g'i 79 ming AQSh dollari bo'ladi. Va bunaqangi bahaybat avtomobillarni e'lonlarini o'tkazolmaslik uchun bizning kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Biza esa davom etamiz. Platinum komplektatsiya bo'lganligi uchun eksteryer va interyerda maxsus alohida o'zgartirishlar kiritilgan bo'ladi. 22 dyumdagi yangi dizaynga ega bo'lgan diskalar va yanada yaxshilangan ходовой частlari. Diqqat savol. Expedition Platinumni o'rindig'i yumshoqmi yoki ofisingizdagi divannimi? Javoblarni izohda kutaman. Va yana Platinum bo'lganligi uchun Blue Cruise sistemasi. O'rindiqlarda massaj, ventilyatsiyalar, head-up display, B&O premium akustikalari va boshqa sifatli elementlar ishlatilgan bo'ladi. Kapot ostida esa 3.5 litrli twin turbo va obrazli olsi silindrga 400 ot kuchi 651 Nm bo'ladi va daqiqasiga 3300 оборотni tashkil qiladi.